Hammaga assalomu alaykum. Chorva Nahlar kanali hurmatli obunachilari va bizlarni muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalar, chorva ishqibozlari. Akalar, Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'i, o'zimizni xonadonda, ya'ni оптом chi va arzonchi nomini olgan qishloqdamiz. Xudo xohlasa, qo'zi, qo'chqor, qurbonlik hafta so'yiladigan qo'ylar turidan chiqaramiz. Bitta-bitta laykni bosib, kanalimizga yangi mehmonlar obuna bo'lib qo'llab-quvvatlab turamiz. Akalar, qo'yda xudo xohlasa yaxshilari chiqadi. Inshaalloh qo'llab-quvvatlab tursalaring, zo'rlardan chiqarishga harakat qilamiz. Bitta laykni bosib qo'ying aka, zo'rlarni shunda chiqadi. Bugungi kunga, akalar, 2-iyul 2025-yil, hafta kuniga dushanba. Akalar, xudo xohlasa kelayotgan hayit ayyomiga hammaga muborak bo'lsin, akalar. Zo'roba ikki dona, biri qo'chqor, biri sovliq. Xudo xohlasa ko'paytirib, bola olib, maza qilib bolani olaman degan obunachilarimizga shu birinchidagi erkagi, bunisi urg'ochi, akalar, soni ikki dona. Sotiladi xudo xohlasa. Yoshlari 5 oylik, 6 oylik qo'zilar. Rosa 6 oylikka to'ldi, ikkovi ham. Xohlasa mana quloqlari chiroyli. Bo'ladigan narsalar o'zim xudo xohlasa tavsiya qilaman obunachilarga. Akalar, mana xudo xohlasa sotiladi, bemalol aloqa qilsa, boshidan telefon nomerlarini aytib ketaman. Telefon nomerlari 94 954 22 20. Aloqa qilsalaring, ikki o'rni chiroyli Toshkentga доставка ni yetkazib beraman. U yog'iga kelishamiz, Samarqand, Buxoroga. Xudo xohlasa ish bitadi, akalar. Ikki dona yaxshisini so'ragan obunachilarimizga yetib keldi mana inshaalloh. Videoda ko'p cho'zib vaqtlaringni olmayman, akalar, partiyalarimiz ko'p. Ikki o'rin, akalar, narxi 3 million so'mdan 6 million so'm bo'lsa, доставка si бесплатно, bepul, vodiy bo'ylab xudo xohlasa chiroyli yetkazib beramiz. Biri qo'chqor, biri sog'liq, akalar. Bizda so'mga faqat qo'yni zo'rini olib chiqamiz, so'mga qo'yiladi. Kanalda, aka, rivoji uchun 200 ming, 500 ming xudo xohlasa arzon chorva narxlari. Kanalimizga yangi bo'lsangiz obuna bo'ling. Qo'ylar zo'ri shunda chiqaveradi xudo xohlasa mana. Shalpam quloq, quloq tashlashlarini qarang, aka. Oq yuzli chiroyli narsalar ikkovi ham. Biri qo'chqor, biri sog'liq. Tikka dumba, xudo xohlasa mana aka. Olgan odam maza qiladi. 3 million so'mdan telefon qiling, доставка si бесплатно, bepul. Aloqaga chiqaveramiz. Xudo xohlasa mana akalar. Chiroyli narsalar ikkovi ham. Qo'zini qarang, qo'zini. Haqiqiy maza qilib boqadigan. Kuzatishda erinmay davom eting. Xudo xohlasa zo'rlarini va noyoblarni chiqarishga harakat qilamiz. Hurmatli obunachilar, ikkinchi partiyamizga qo'zi qo'chqorlarimiz, yoshlari 5 oylik qo'zi qo'chqorlar, hammasini dumbalari tikka dumba, yorma kelishgan xudo xohlasa akalar. Telefon qilaverasizlar bemalol, qo'zi qo'chqorni zo'rini boqaman degan 3 millionni pastida xudo xohlasa so'raganlarga mana keldi. Soni 5 ta akalar, zo'rlaridan xudo xohlasa mana aloqaga chiqaramiz bemalol. Qo'zi qo'chqorlarimiz, akalar. Yoshlari 5 oylik, soni 5 dona, bari qo'chqor. Narxiga keladigan bo'lsak, narxlari, akalar, 2 million 800, 2 million 700 yo'q narsa. 2 million 600 ming so'mdan telefon qiling, ishingiz bitadi. Kimga yoqsa bemalol aloqa qilsalar, ishlaringni, akalar, chiroyli qilib bitirib beraman. Toza machaniski sort qarang, toza sori. Hurmatli obunachilar, 2 million 600 ming so'mdan shoshiling. Ishingiz chiroyli bitadi. Xudo xohlasa telefon qiling, qo'zi qo'chqorni gulini olaman degan obunachilarimiz, ya'ni 2 million 600 dan доставка si Toshkentga to'g'ri, Samarqandga, Buxoro bo'lsa kelishamiz. Vodiy bo'ylab bepul aloqaga chiqamiz. Xudo xohlasa qo'zini qarang, aka, qo'zini noyoblari chiroyli. Kuzatishda davom eting, aka, 2 million pastida ham qo'zi qo'chqor so'luvlar chiqaramiz hozir. Oxirgi partiyalarga zo'rlari chiqadi, akalar. Kuzatishda erinmay davom etamiz. Akalar, qurbonlik hafta yaqin, xudo xohlasa juma ayyomiga qurbonlik hafta bo'lsa, akalar, o'shanga qo'chqorni yaxshisini olib qo'yganman, yemini yeb turgan chiroyli narsa xudo xohlasa mana. Ehsonga chiroyli duo qildirib qo'yaman desalaring, narxini Abdushu chiroyli yo'lda qilib beraman. Akalar, yoshlari ikki tishga o'tyapti, yoshi 13 12 oylik, boshiga rosa to'ldi xudo xohlasa mana badanlari o'rta me'yor semiz. Xohlasa kimga yoqsa bemalol aloqa qilsalarni chiroyli qilib yetkazib beraman. Narxi keladigan bo'lsak, narxi, akalar, 4 million 500, 4 million 400 emas, 4 million 300 ming so'm bo'lsa telefon qiling, yetkazib beraman. Ehsonga xudo xohlasa o'shaning uchun chiroyli qilib arzon qilib beryapman. Kilogramlari, oldi to'shlari juda kelishgan, tug'ilgan. Xohlasa yaxshi narsa mana. Akalar, xudo xohlasa kimga yoqsa aloqa qilsalaring, chiroyli qilib yetkazib beraman. Dumbalari ham chiroyli, go'sht yog'i bab-baravar. Mana aka, mana qo'y, mana. E'tibor beramiz uzunligiga mana. Qo'chqorda xudo xohlasa telefon qiling, ishingiz bitadi. Nimagaki arzon nuqtasi. Aka, biz birinchi qo'limiz. Birinchi qo'l joyida ham ko'ramiz, shuning uchun arzon qo'yamiz. Bozorga chiqsangiz 5 million kam bor deydi. So'rashda o'zi 4 million 200, 4 million 300 so'raysiz. Bozordan arzon, bozorda 4,5 million bo'lsa, 4 million 300 ming so'mga xudo xohlasa yetkazib beraman. Bitta laykni bosib, qarindoshlarga, oshna og'aynilarga chiroyli qilib ulashib turamiz, xudo xohlasa. Telefon qiling, ishingiz bitadi. Hurmatli hoji bolamiz, xudo xohlasa duo qilib baqadigan qo'chqorlar, quloqlari butun, oyoq qo'li juda uzun. Narxini eshitib, kanalda aka yangi ochganman, xudo xohlasa kanal rivoji uchun buni qo'y. Kanalni rivoji uchun mana shu qo'yni narxini bomba qilib beraman. Ishonsangiz videoni kuzatib turing. Yoshi 8 oylik, 9 oylik qo'chqor, hech buzmagan. Narxi keladigan bo'lsak, narxi aka, narxi вообще arzon. Narxi bitta qo'zichoq pulga berib yuboraman. Chiroyli qilib boqaman degan obunachilarimizga xohlasa zo'ridan. Toza Edilbayevga kilogramni yorib yuboradigan, shu yemini yeb tursa chiroyli bo'ladigan. Aka narxi keladigan bo'lsa, narxi 3 million 200 ming so'm bo'lsa telefon qiling, доставка ni qilib beraman. Toshkentga vodiy bo'ylab bepul 3 million 200 ming so'mga xudo xohlasa yetkazib beraman. Qo'chqorda aka solishtirib ko'ring, osmon, yer, hamma yerga. YouTube kanali tamom 3 million 600 ming so'm demasa telefon qilmay qo'ying. 3 million 200 ming so'm atiga telefon qiling. Xudo xohlasa bo'ylari 80 oshiq. Mana qo'chqorimiz. Kanalda rivoji uchun laykni bosib, kanalimizga mehmon bo'lib turing. Shundan ham arzonlari chiqib beraveradi. Xudo xohlasa. Qo'chqorni yemoq, ichmog'i e'tibor bersalaring, mana aka, yeb ichishi haqiqiy zo'r ekan qo'chqor, mana. Qarang. Oppoq yuzli, quloq tashlashlari dahshat. 3 million 200 ming so'mga xudo xohlasa доставка si bor. Telefon qilib jo'natib yubording, yemoq ichmog'i bir haftaga kafolati bor, xudo xohlasa mana. Telefon qilaveramiz akalar, videoni ko'rishda davom eting, zo'rlari yana chiqaveradi. Qadrli obunachilarimiz, 2 dona chitgavagida o'ta chiroyli so'lib olib qo'yganmiz, xudo xohlasa o'shani yedik. Soni 2 dona, yoshlarda 4 oylik qo'zilar, xudo xohlasa quloqlariga e'tibor bering. Juda uzun, quloq qarang aka, quloqni. Mana quloq tashlashlari dahshat aka. Mana qo'zini qarang, qo'zini. Soni 2 dona, hurmatli obunachilarimiz. Duo qilib boqaman degan obunachilarimizga 1 million 900 ming so'mdan. Xudo xohlasa telefon qiling, доставка larda бесплатно, bepul vodiy bo'ylab xudo xohlasa chiroyli qilib yetkazib beramiz. Atiga 1 million 900 ming so'mdan aloqaga chiqaramiz. Akalar 2 millionni pastida lavz qildik chiqardi. Mana 1 million 900 ming so'mdan qo'zi so'liqlarimiz. 2 o'yam urg'ochi, kech kuzda qo'chqorni yaxshisini qo'shib bolani olaman degan obunachilarimizga xudo xohlasa ilindik. Aloqaga chiqing, hamma partiyalarimiz bo'ldi, mana chiroyli. Narxlar arzon aka, chorva narxlarida. Bitta laykni bosib kanalimizga yangi mehmonlar obunani bo'lib qo'llab-quvvatlab turamiz. Xudo xohlasa mana aka. Hammani chorvasiga, xonadoniga inshaalloh Alloh baraka bersin. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling. Aka, bizni kuzatishda davom eting. Qo'ylarni udori, Arashan desin, Sori desin, Idilbay desin, hamma turidan chiqarishga harakat qilamiz. Kanalimizga yangimisiz, mehmon bo'ling.